o'zbekiston respublikasi prezidentining o'zbekiston yozuvchilar uyushmasi faoliyatini yanada takomillashtirish chora tadbirlari to'g'risidagi qaroriga sharh shu yil 5 aprel kuni o'zbekiston respublikasi prezidenti shavkat mirziyoyev o'zbekiston yozuvchilar uyushmasi faoliyatini yanada takomillashtirish chora tadbirlari to'g'risidagi qarorga imzo chekdi ushbu o'ta muhim aytish mumkinki tarixiy hujjatda jumladan shunday deyiladi o'zbek adabiyotining bugungi taraqqiyotida sakson yildan ziyod tarixga ega bo'lgan mamlakatimizdagi nufuzli ijodiy tashkilotlardan biri hisoblanadigan o'zbekiston yozuvchilar uyushmasining munosib o'rni bor mustabiy tuzum davridagi turli mafkuraviy tazyiqlarga qaramasdan ushbu ijodiy uyushma millatimizning ruhi bo'lgan ona tilimiz azaliy qadriyatlarimizni saqlab qolish va avlodlarga bezavol yetkazish xalqimizning ongu tafakkurini yuksaltirish mustaqilligimizning ma'naviy asoslarini yaratish so'z san'atkorlarini birlashtirish ularning manfaatlarini himoya qilish yosh iste'dod egalarining salohiyatini ro'yobga chiqarish borasida katta ishlarni amalga oshirdi bugungi kunda mamlakatimizda barcha sohalar kabi milliy adabiyotimiz rivojini yangi bosqichga ko'tarish bo'yicha ham keng ko'lamli ishlar olib borilmoqda jumladan o'zbekiston yozuvchilar uyushmasining do'rmon ijod uyi va poliklinikasi tubdan rekonstruksiya qilindi uyushma qoshida ijod jamoat fondi tuzildi poytaxtimizda adiblar xiyoboni barpo etildi yozuvchilar uyushmasi uchun yangi bino qurilib hududlarda ulug' adiblarimiz nomlari bilan atalgan ijod maktablari madaniyat va istirohat bog'lari bunyod qilinmoqda adabiyotimiz atoqli namoyandalarning yubiley sanalari munosib nishonlanmoqda iste'dodli yoshlarni tarbiyalash ularni qo'llab quvvatlash maqsadida turli ijodiy anjumanlar o'tkazilmoqda yosh shoir va yozuvchilarning birinchi kitoblari davlat hisobidan ko'p ming nusxalarda nashr etilib ta'lim maskanlari va kutubxonalarga yetkazib berilmoqda ayni vaqtda ta'kidlash joizki o'zbekiston yozuvchilar uyushmasining asosiy faoliyat yo'nalishlari uning nizomi va tarkibiy tuzilmasi bugungi shiddatli davr talablariga to'la tələcə javob bermayapti bozor iqtisodiyoti va globallashuv jarayonlari bilan bog'liq hozirgi murakkab sharoitda o'zbekiston yozuvchilar uyushmasi a'zolarining hayotiy manfaatlarini ta'minlash ularning jamiyat taraqqiyoti uchun beqiyos ahamiyatga ega bo'lgan mashaqqatli ijodiy mehnatini munosib qadrlash adabiyot va san'at sohasini har tomonlama rivojlantirish badiiy ijod ahlining jamiyatimiz hayotidagi o'rni va ta'sirini kuchaytirish iste'dodli yosh ijodkorlarni tizimli asosda tarbiyalash va boshqa o'ta muhim yo'nalishlarda oqsoqlikka yo'l qo'yilmoqda o'zbekiston respublikasini 2017-2021 o'n yillarda rivojlantirish bo'yicha harakatlar strategiyasida belgilab berilgan asosiy vazifalarni jumladan davlat ma'naviyatning bosh homiysi degan ustuvor tamoyilni hayotga izchil joriy qilish o'zbekiston yozuvchilar uyushmasi faoliyatini takomillashtirish va uning ish samaradorligini yanada oshirish maqsadida qabul qilingan qarorga ko'ra o'zbekiston yozuvchilar uyushmasi konferensiyasining uyushmaning tarkibiy tuzilishini qayta ko'rib chiqish va yangi tahrirdagi nizomini tasdiqlash uning qoraqalpog'iston respublikasi va viloyatlardagi bo'limlariga qo'shimcha shtatlar ajratish haqidagi qarori ma'lumot uchun qabul qilindi o'zbekiston respublikasi vazirlar mahkamasiga tegishli vazirlik va idoralar bilan birgalikda uyushma a'zolarining moddiy va ma'naviy manfaatlarini ta'minlashni kuchaytirish maqsadida ijodkorlarning muallifli mualliflik huquqlarini himoya qilish mulk shaklidan qat'iy nazar barcha ommaviy axborot vositalari jumladan elektron ommaviy axborot vositalari nashriyotlar tomonidan mualliflik gonorari to'lashni qonuniy asosda ta'minlash kitob savdosi tizimini takomillashtirish jumladan uyushma a'zolarining yangi nashr etilgan asarlari mamlakatimizning barcha hududlaridagi o'quvchilarga o'z vaqtida yetib borishini ta'minlash bo'yicha chora tadbirlar ishlab chiqish vazifasi yuklatildi toshkent shahrida va hududlarda yashab faol ijod qilayotgan uy joyga muhtoj uyushma a'zolari uchun imtiyozli ipoteka krediti asosida uy joylar ajratish ijodkorlarga sifatli va imtiyozli tibbiy xizmat ko'rsatish uyushmaga qarashli ijod uylari va oshxonalarni arzon va sifatli oziq ovqat mahsulotlari bilan ta'minlash do'rmon ijod uyi hamda yangi bunyod etilayotgan parkent va zomin ijod uylaridan maqsadli va samarali foydalanish bo'yicha vazifalar belgilab berildi o'zbekiston yozuvchilar uyushmasi va ijod jamoat fondining qoraqalpog'iston respublikasi va viloyatlarda ushbu fondning hududiy bo'limlarini tuzish to'g'risidagi taklifi ma'qullansin deyiladi qarorda amaldagi tartibga binoan o'zbekiston respublikasi bosh vaziri ijod jamoat fondi vasiylik kengashiga raislik qilishini inobatga olgan holda fondning hududiy bo'limlari vasiylik kengashlariga qoraqalpog'iston respublikasi jo'qorg'i kengashi raisi va viloyatlar hokimlari rais hududiy universitet va institutlar rektorlari rais o'rinbosarlari sifatida biriktirilmoqda qoraqalpog'iston respublikasi jo'qorg'i kengashi raisi viloyatlar va toshkent shahar hokimlari uyushmaning hududiy bo'limlari faoliyatini samarali tashkil etishga ko'maklashish o'z hududida yashayotgan uyushma a'zolari hamda iste'dodli va istiqbolli yosh ijodkorlarni har tomonlama qo'llab quvvatlash uyushma a'zolari ishtirokida mahallalar harbiy qismlar va ta'lim muassasalarida muntazam ma'naviy ma'rifiy tadbirlar o'tkazish shuningdek ishlab chiqarish korxonalarida shartnoma asosida ijodiy uchrashuvlar tashkil etish ishlariga shaxsan mas'ul etib belgilandi qarorda yozuvchilar uyushmasi muassisligida nashr etiladigan o'zbekiston adabiyoti va san'ati gazetasi sharq yulduzi zvezda vostoka jahon adabiyoti yoshlik amudaryo jurnallari tahririyatlarining moddiy texnik bazasini mustahkamlash masalalariga alohida e'tibor qaratilgan jumladan ushbu nashrlarni qog'oz bilan ta'minlash bosmaxona xarajatlarini qoplash va ularning obunasiga ko'maklashish uchun ijod jamoat fondiga qo'shimcha mablag'lar ajratish ko'zda tutilmoqda shuningdek mamlakatimizdagi bir qator ishlab chiqarish korxonalari xo'jalik birlashmalari kompaniyalar va banklar bilan madaniyat va san'at tashkilotlari o'rtasida yo'lga qo'yilgan tashkilotlar o'rtasida yo'lga ijobiy samara berayotganini inobatga olgan holda mazkur nashrlarning har biriga do'stlar klublarini biriktirish shartnoma asosida doimiy hamkorlikni yo'lga qo'yish to'g'risidagi takliflar qo'llab quvvatlangan ayni paytda do'stlar klublari tajribasini uyushmaning hududiy bo'limlari uchun ham joriy etish bo'yicha topshiriqlar berilgan qarorga ko'ra endilikda <laughs> endilikdauuh hududiy bo'limlari o'z tadbirlarini o'tkazish uchun joylardagi universitet va institutlar imkoniyatlaridan beg'araz foydalanishlari mumkin bo'ladi xalq ta'limi hamda oliy va o'rta maxsus ta'lim vazirliklariga o'zbekiston yozuvchilar uyushmasi bilan birgalikda hududlarda tashkil etilgan ijod maktablarining o'quv dasturlarini takomillashtirish bo'yicha chora tadbirlar rejasini ishlab chiqish vazifasi yuklatildi o'zbekiston yozuvchilar uyushmasining tegishli vazirlik va idoralar bilan birgalikda yoshlarni harbiy vatanparvarlik ruhida tarbiyalash borasidagi faoliyatini kuchaytirish harbiy qismlar harbiy yo'nalishdagi bilim yurtlari xususan temur beklar maktablarida tizimli ravishda ma'naviy ma'rifiy ishlarni tashkil etishga doir takliflari ma'qullandi qarorga binoan tegishli vazirlik va idoralarning yozuvchilar uyushmasi huzurida zulfiya xonim qizlari klubini alisher navoiy nomidagi toshkent davlat o'zbek tili va adabiyoti universiteti qoshida oliy va adabiyot kursini tashkil etish haqidagi takliflari ma'qullandi va bu bo'yicha aniq vazifalar belgilab berildi shuningdek mas'ul tashkilotlarga toshkent shahridagi adiblar xiyobonida muntazam ma'naviyat darslari kitob mutolalasi soatlari yoshlar o'rtasida kitobxonlik tanlovlarini o'tkazish iste'dodli ijodkorlarga ijod jamoat fondi mablag'lari hisobidan aniq ijtimoiy buyurtmalar berish tizimini shakllantirish badiiy asarlarni xorijiy tillarga tarjima qilish yosh tarjimonlarni tayyorlash internet tarmog'i orqali milliy adabiyotimizni keng targ'ib etish audio kitoblar ishlab chiqarish va ularni tarqatish shuningdek o'zbek adabiyoti targ'ibotiga bag'ishlangan teleko'rsatuv va radio eshittirishlarni tizimli ravishda e'lon qilib borish bo'yicha vazifalar belgilandi qarorning to'liq matni matbuotda e'lon qilinadi